Barchangizga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Aslbek Uz kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, mana yangi partiya qo'zilarimiz yetib keldi. Ya'ni 150 bosh qo'zi qo'chqorlari va soliqlarimiz yetib keldi. Xudo xolasa to'liq video ertaga, ya'ni Aslbek Uz kanalidan ko'rib borishlaringiz mumkin. Mana shu qo'ylarimiz haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Do'stlar, ko'ryapsizlar, qo'ylarimiz kashdan deysizmi, qorasidan deysizmi, mana hozirgina uje mashinadan tushirdik. Bu qo'ylarimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldiga yetib keldi, do'stlar. Do'stlar, bu qo'zilarni qaranglar, jonivorlarni dumbalari ham vashim dahshat. Qo'ying bormi desa, bor deydigan nomeraning hisori qo'zi qo'chqorlarimiz, Tojikiston hisori qo'zi qo'chqorlari va soliqlari yetib keldi. 3 oylikdan oshgan, 4 oylikka borgan, 4 oylikdan oshganlari ham bor, xullas barcha-barchasi bor. Ertaga to'liq video, ya'ni bizni kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, to'liqroq ma'lumotni bizni kanalda mana shu qo'zilarimiz haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Sog' bo'linglar, do'stlar.